O'tmishga qaytishga ijozat bo'lsa, bir bora berilsa bundayin imkon, men o'sha sen bilan uchrashgan kunni qismatdan o'chirib kelardim, ishon. O'shal kun men o'sha yo'ldan yurmasdim, kiymagan bo'lardim o'sha ko'ylakni, juda yarashibdi demas eding sen o'shal kun sochimda bo'lgan turmakni. Sen salom bermasding, olmasdim alik. Titroq kirmas edi tizzalarimga va sen aylanmasding butun umrlik hammadan chiroyli g'ussalarimga. Qaniydi, qaniydi bir bora bo'lganda imkon, sendan ayblarni topib kelardim. Sen izn so'ramay bir tepib kirgan ko'ngil eshiklarini yopib kelardim.